أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrati Yazid ibn Sobit Badriy sahobalaridan bo'lib, Ansorilarning Hazraj qabilasidagi Banu Malik ibn Najjar oilasidan bo'lgan. Hazrati Yazidning otasining nomi Sobit ibn Zohak, onasining esa Nava bint Malik bo'lgan. Hazrati Yazid Hazrat Zayd ibn Sobitning akasi edi. Hazrati Yazid ibn Sobit Dubiya bint Sobitga uylangan. U kishi borasida Badr va Uhud g'azotida qatnashganligi ham zikr etiladi. Hazrati Yazid ibn Sobit 12-hijriy yili Hazrat Abu Bakr xalifaligi davrida Yamoma jangi kuni shahid bo'lgan. Bir boshqa rivoyatga ko'ra, Yamoma jangi kuni kamon o'qi tekkanligi sabab qaytib kelayotganda yo'lda vafot etgan. Hazrati Yazid ibn Sobit rivoyat qilib shunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davralarida o'tirgan edik. Shunda bir janoza o'tib ketayotgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'rinlaridan turib oldilar va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga o'tirganlarning barchasi ham janoza o'tib ketgungacha o'rinlaridan turib turishdi. Bu voqea yana bir rivoyatda batafsil shunday bayon etilgan. Hazrati Yazid ibn Sobitning rivoyat qilishicha, u Nabiy Karim sallallohu alayhi vasallam huzurida sahobalar bilan birga o'tirgan edi. Shunda bir janozani o'tib ketayotgani ko'rindi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janozani ko'rib, zudlik bilan o'rinlaridan turib oldilar. Sahobalar ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ergashib darhol turib olishdi. Hazrat Yazid deydi: Janoza o'tib ketgungacha barchamiz o'rnimizdan turib oldik. Allohga qasamki, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam biron bir noqulaylik bois o'rnlaridan turib oldilar deb o'ylamayman. Mening o'yimcha, u janoza bir Yahudi erkak yoki ayolning janozasi edi. So'ngra biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan nima sababdan o'rnlaridan turib olganliklarini ham so'ramadik. Hazrati Yazid ibn Sobitdan Sunan Nasaiyda bir boshqa rivoyat ham qilingan. Yuqoridagi birinchi rivoyat tarix kitoblarida qayd etilgan. Ammo bu yangi voqeadir. Hazrati Yazid ibn Sobit deydi: Sahobalar bir kuni u zot sallallohu alayhi vasallam bilan birga tashqariga chiqishdi. Yo'lda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir yangi qabrni ko'rdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu nima deb so'radilar. Sahobalar bu falon qabilaning cho'risining qabri deya javob berishdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u ayolni tanib qoldilar. Sahobalar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bu ayol tushki paytda vafot etgan edi. Siz esa u vaqtda dam olayotgan edingiz. Biz sizning oromingizni buzgimiz kelmadi dedilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam darhol turib orqadagi odamlarni safga turgizdi va 4 marotaba takbir aytdilar. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha qabrning yonidayoq saf tizib janoza namozini o'qidilar. U zot sallallohu alayhi vasallam: qachongacha men sizlarning orangizda ekanman,
sizlardan kimingiz vafot etsangiz, menga xabar qilishingiz lozim. Chunki mening duoyim u uchun rahmatdir, deb buyurdilar. Xuddi shunday bu rivoyat Muslim, Sunan Abu Dovud, Ibn Majada ham mavjud. Ibn Majada batafsil shunday bayon etilgan. Hazrati Aziz ibn Sobit rivoyat qiladi. Men Zayddan katta edim. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga yo'lga chiqqan edik. Shunda u zot sallallohu alayhi vasallam Jannatul Baqiyga borganlarida u yerda bir yangi qabrga ko'zlari tushdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qabr to'g'risida so'radilar. Sahobalar bu falon ayolning qabri deya javob berishdi. Roviyning aytishicha, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni tanib qoldi. Nega menga bu haqida xabar bermadingizlar? Dedilar. Shunda sahobalar, siz tush vaqtida orom olayotgan edingiz. Buning ustiga roza ham tutib olgan edingiz. Shu sababdan sizga ozor yetkazib bezovta qilishni xohlamadik, deya javob berdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar. Men buyurmagan ishni qilmanglar. Ya'ni men sizlarga bunday qilishingizni buyurmagan edim. Sizlarning orangizda kimda-kim vafot etsa, qachongacha men sizlarning orangizda ekanman, menga uning xabarini albatta berib turinglar. Chunki mening duoyim u uchun rahmat boisidir. So'ngra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u ayolning qabriga tashrif buyurdilar. Biz ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ortlarida bir safga tizilib oldik. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 4 marotaba takbir aytdilar. Ya'ni uning janozasini o'qidilar. Hazrat Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan Sahih Buxoriyda ham xuddi shunday rivoyat uchraydi. Unda qora tanli bir ayol borasida rivoyat qilingan. Bu ayol Masjid Nabaviyni tozalab turar edi. U ayolning qabri yonida turib janoza o'qilgani rivoyat qilinadi. U Masjid Nabaviyning supurib tozalab turadigan ayol vafot etgan edi. Nabiy Karim sallallohu alayhi vasallam bir necha kun uning ko'rinmay qolgan sababli u ayol haqida so'ragan edilar. Sahobalar u ayol vafot etdi deya javob berishdi. Hazrat sallallohu alayhi vasallam sizlar nima uchun u ayol haqida xabar qilmadingiz? U ayolning qabri qayerdaligini menga aytinglar, dedilar. Chunonchi u ayolning qabriga tashrif buyurib janoza namozini o'qidilar. Sunan ibn Mojaga yozilgan sharhi Anjozul Hajja asari muallifining yozishicha, u ayol qora tanli ayol edi. U ayolning nomi to'g'risida Imom Behiqiy Ummu Mehjan deb aytgan. Ibn Manda u ayolning nomini Harqa deb qayd etgan va uni sahobiy ayollar qatorida sanagan. Harqa u ayolning nomi, Ummu Mehja esa uning kunniyati bo'lishi ham mumkin. Ya'ni ikkalasi ham to'g'ridir. Keyingi zikr qilinadigan sahobaning nomi Hazrati Muaz ibn Amr ibn Jumhdir. Hazrati Muaviz Ansoriylarning Hazraj qabilasining Banu Jashim oilasidan bo'lgan. Hazrati Muaz otasining nomi Amr ibn Jumuh va onasining nomi esa Hind bint Amr edi. Hazrat Amr ibn Jumuh o'zining ikkita akasi Hazrat Muaz va Hazrati Xalod bilan birgalikda Badr va Uhud janglarida ham qatnashgan. Hazrat Muazning otasi Amr ibn Jumuhdir. Uning o'g'illari oyog'i cho'loqlangan aziyat chekayotgani uchun Badr jangida qatnashtirishmagan. Bu borada men oldingi bir xutbada zikr etgan edim. Shuning uchun hozir qisqacha aytib o'taman. Uhud jangi boshlanganda Hazrat Amr ibn Jumuh o'z o'g'illariga shunday dedi: Sizlar meni Badr jangiga qatnashtirmadingizlar. Lekin men endi albatta Uhud jangiga qatnashaman. Sizlar meni bundan qaytara olmaysizlar. Farzandlari, sizning oyog'ingiz majruhdir. Siz uchun jang qilish farz ham emas, deb takror aytishdi. Lekin baribir Amr ibn Jumuh ko'nmadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga borib shikoyat qilib,
Ya Rasululloh, mening o'g'illarim oyog'im menga aziyat berayotgani uchun meni jang qilishdan to'sishmoqda. Lekin men shu bilan birgalikda jihodda qatnashishni xohlayman, dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham aynan shu so'zlarni aytdilar. Alloh taolo sen haqqingga uzr deb qaror chiqargan. Shu sababdan jihod senga farz emas. Lekin shunday bo'lsa ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishining jo'shqinligi va ishtiyoqini ko'rib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ruxsat berib qo'ydilar. Hazrat Amr ibn Jumuh o'zining jangga oid bo'lgan barcha qurol aslahalarini olib, ey Allohim, menga shohidlikni ato etgin va mening qavmim va ahil ayolim tomon nomurod qaytarmagin, deya duo bilan yo'lga chiqdi. So'ngra haqiqatan ham Alloh taolo u kishining xohishini bajo keltirib, u Uhud maydonida shahid bo'ldi. U kishining shahid bo'lganligidan so'ng uning ayoli Hazrat Hind o'z akasi Hazrat Abdulloh ibn Amrni ham o'z erini ham bitta ulovga yuklab, ikkalasini bir qabrga dafn qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mening jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, men Amr ibn Jumuhni jannatda oqsoq oyog'i bilan yurayotganini ko'rdim, dedilar. Navbatdagi zikr qilinadigan sahobaning nomi Hazrati Bishr ibn Baro ibn Marurdir. Hazrati Bishr Ansoriylarning Banu Hazraj qabilasining Banu Ubayd ibn Adi oilasidan bo'lgan. Boshqa rivoyatlardan esa Banu Salmadan bo'lganligi zikr etiladi. Bu borasida ikki xil rivoyat bor. Hazrati Bishr otasining nomi Hazrati Baro ibn Marur va onasining nomi esa Xolida bint Qays edi. Hazrati Bishr otasi Hazrati Baro ibn Marur tayinlangan 12 nafar naqiblardan bittasi bo'lgan. Banu Salma qabilasiga naqib edi. Hazrati Baror hijratdan bir oy oldin safar paytida vafot etgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinaga tashrif buyurganlaridan so'ng u kishining qabriga borib 4 marta takbir aytganlar, ya'ni janoza namozini o'qiganlar. Hazrati Bishr o'z otasi bilan birga 2 Aqba bayatida ishtirok etgan. Hazrati Bishr ibn Baro Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mohir kamonbozlaridan biri bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qilgan Hazrat Bishr va Vohid ibn Abdullohni o'zaro birodar tutuntirganlar. Hazrati Bishr Badr, Uhud, Xandaq, Hudaybiya va Xaybar g'azotlarida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Abdurrahman ibn Abdulloh rivoyat qilib shunday deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Ey Banu Nazla", ba'zi rivoyatlarga esa Banu Salma deb yozilgan. "Sizlarning sardoringiz kim?" deb so'radilar. Ular Jad ibn Qays deya javob qaytardilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Uni nima sababdan sardor deb bilasizlar?" deb so'radilar. Ular: "U bizga nisbatan boy badavlat, juda ham katta inson. Shu sababdan biz uni o'zimizga sardor qilib olganmiz", deb javob berishdi. Shu bilan birgalikda ular shu narsani ham aytib qo'ydilarki, biz uning baxil, qizg'anchilik bois uni yoqtirmaymiz. U zot sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: "Baxillikdan kattaroq yana qanday kasallik bo'lishi mumkin? Bu o'zi juda katta kasallik-ku. U sizlarning sardoringiz emas. Shu sababdan u sizlarning sardoringiz bo'la olmaydi." Shunda ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga: "U holda siz o'zingiz ayting, unda kim bizga sardor bo'lishi mumkin?" U zot sallallohu alayhi vasallam: "Bishr ibn Bara ibn Marur sizlarning sardoringizdir", dedilar. Zikr qilinayotgan sahoba to'g'risida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "U sizlarning sardoringiz", deb aytdilar. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra, on Hazrat sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Sizlarning sardoringiz oq tusli va qo'ngroq sochli Bishr ibn Bara ibn Marurdir." Hazrat Bishr ibn Bara
Hazrat Qabisa bin Sayfaga uylangan. Undan Aliya nomli bir qiz ko'rgan. Hazrat Qabisa islomni qabul qilgan va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bayat ham qilgan. Hazrat Ibn Abbosdan shunday rivoyat qilinadi. Hazrat sallallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib e'lon qilishidan oldin Yahudiylar Avas va Hazraj qabilalariga qarshi kurashganlarida g'olib chiqish uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni o'rtaga qo'yib duo qilardilar. Ya'ni ular o'zaro to'qnashganlarida Alloh taolodan bashorat qilgan bo'lajak payg'ambar nomiga bizga fath ato etgin deb duo so'rardilar. Lekin Alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni arablardan chiqarganda uni rad etib, aytgan so'zlarini inkor etishdi. Inkor etuvchilar hamisha shunday yo'l tutishadi. Hazrat Muaz ibn Jabal, Hazrat Bishir ibn Baro va Davud ibn Salmalar bir kuni Yahudiylarga shunday dedilar: Ey Yahudilar guruhi, Allohdan qo'rqinglar va islomni qabul qilinglar. Bundan oldin sizlar Muhammad sallallohu alayhi vasallam ismli payg'ambar nomiga g'oliblikni so'rar edingiz. Biz esa shirk keltirguvchi edik. Yana Hazrat Bishir ibn Baro dedi: Biz shirk keltirguvchilardan edik. Sizlar esa bizga payg'ambar kelish vaqtini yaqinlaganini va uning belgilarini aytib berar edingiz. Endi u payg'ambar kelib bo'ldi. Sizlar nega unga iymon keltirmayapsizlar? Banu Nazir qabilasining boshlig'i va ularning xazinalarining nazoratchisi Salom ibn Mushkam Xaybar g'azotida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga zaharlangan go'sht bergan ayol Zaynab bint Xorisaning eri edi. U shunday dedi: Bu payg'ambar biz bilgan narsalarning olib kelmadi. Bu payg'ambar biz sizlarga zikr etgan payg'ambar emas. Ya'ni barcha oyat alomatlari amalga oshmadi. Shuning uchun biz unga iymon keltirmaymiz. Shunda Alloh taolo quyidagi oyatlarni nozil qildi. وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ فَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْكَافِرِينَ. Va ularga Alloh tomonidan o'zlarida bor ta'limni tasdiq etuvchi kitob, o'zlari tanib olgan narsa ularga kelganda uni inkor etdilar. Holbuki bundan oldin ular kofir bo'lgan kimsalarga qarshi Allohdan madad so'rar edilar. Bas kofirlarga Allohning la'nati bo'lsin. Baqara surasi 90-oyat. Hazrati Zubayr ibn Avom rivoyat qilib shunday deydi: Uhud jangida vaziyat o'zgargach, qarasam, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yonlarida ekanman. Biz parokanda bo'lib qo'rquvga tushganimizda Alloh taolo bizni uyqusratib qo'ydi. Ya'ni biz gangragan holatga tushib qoldik. Bizdan barchamizning boshi ko'kragiga tegib qoldi. Ya'ni gangragan holda boshlari engashib qolgan edi. Alloh taologa qasamki, menga Muatta ibn Qushayrning ovozi xuddi tushda eshitilayotganday edi. U hukm chiqarish ixtiyori bizda bo'lganda biz bu yerda shunday qatl etilmas edik deb aytayotgan edi. Hazrati Muatta ibn Qushayr ansoriy sahobalardan bo'lib Aqba Bayti Badr va Uhud g'azotida ishtirok etgan. Men tush holatidaman. Uning so'zlarini yodlab olgan edim. Ushbu fursatda Alloh taolo quyidagi oyatni nozil qildi. Summa anzala alaykum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyyati yaquluna hal lana min al-amri min shay'in qul innal amru kulluhu lillah. So'ngra
g'amdan keyin sizlarga taskin berish uchun mudroq tushirdi. U sizlarni bir kimsangizni qamrab olgan edi va boshqa bir guruh esa o'z jonlari xususida tasvishda edi. Ular Alloh haqida johiliyat davridagi gumonik singari nohaq gumon qilayotgan edilar. Ular, xo'sh, muhim ishlarda bizning ham bironta ishtirokimiz bormi? Der edilar. Ayt, albatta hukm qilish butunlay Alloh ixtiyoridadir. Ali Imron 155-oyat. Hazrat Ka'b ibn Amr Ansoriy rivoyat qilib shunday deydi: Uhud g'azoti kuni bir fursatda men o'z qavmimdan bo'lgan 14 kishi bilan birga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam huzurlarida edim. Shunda bizni mudroq tutgan ediki, u nihoyatda xotirjamlik hamda omonlik mudrog'i edi. Jang holatida edik, ammo u mudroq bizga taskin berayotgan edi. Bizdan burnidan xurrak otmayotgan biron bir kishi yo'q edi. Ya'ni ba'zida ular qattiq mudraganlar edi. Shunda qarasam, Bishr ibn Bora ibn Muror qo'lidan qilich tushib ketdi. U esa uni sezmagan ham. Vaholanki mushriklar bizga hujum qilayotgan edilar. Mazkur sahoba uning qo'lidan qilich tushganini sezdi. Ammo shunday ahvolda uxlagan emas edi. Qurol aslahalarini ular mahkam ushlab olgan edilar. Agar qo'llaridan tushib ketsa ham cho'chib uyg'onishi mumkin edi. Nima bo'lganda ham mudroq so'zining uzoqlashda u voqea aytib o'tilgan. 4-xalifa roziyallohu anhu o'zlarining Qur'on darslarida bu so'zga batafsil izoh berganlar. U zot deydilar: Amnatan nuasan, ya'ni taskin yetkazuvchi mudroq birikmasi turlicha tarjima qilingan. Ularni qisqacha aytsak, ma'nosi quyidagichadir: G'am alamdan so'ng sizlarga uyqu deb ayta oladigan taskin tushirdik yoki omonlik ato etadigan mudroqni tushirdik, yoxud uyqudek ta'sirli omonlik berdik. Amnatan nuasan so'zining ana shu ma'nosi kelib chiqadi. Mudroq vaqtinchalik boshining engashish deb ham aytiladi, ammo bu yerda naasan so'zining ma'nosi shu turdagi mudroq emas, balki uyqu hamda uyg'oq holatida o'rtasidagi vaziyatdir. Uyqudan oldin shunday bir fursat keladiki, barcha tana a'zolari taskin topadi. Agar bu taskin shunday davom etsa, unda u uyquga aylanadi. Agar inson shunday vaziyatda yurib ketayotgan bo'lsa, yiqilib tushmaydi, balki cho'chib uyg'onadi. Shunda u qanaqa vaziyatda ekanini bilib oladi. Ammo agar inson uxlab qolsa, hech qanday tana a'zolarini boshqara olmaydi. Ehtimol Hazrati Bishr ibn Baro qattiq uxlab qolgandir. Jang holatida ham ana shunday taskin topilganda uyqusirashish mumkin. Agar bu rivoyat sahih deb qabul qilinsa, unda uning qo'llari bo'shashib, qilich tushib ketgan bo'lishi mumkin. Ammo inson shunday holatda darhol sezib ham oladi va cho'chib uyg'onib ketadi. Demak, Alloh taolo deydi: Biz sizlarga uyquga o'xshagan taskin ato etdik, ammo u inson o'z tana a'zolarini boshqara olmaydigan qattiq uyqu emas edi. U xotirjamlik bo'lsa ham sizlarni ilitish holatidagi uyquga solmayotgan edi. Hazrati Abu Talha roziyallohu anhu rivoyat qilib deydi: Uhud kuni ayni jang mobaynida bizni mudroq tutib olgan edi. U mudroq yuqorida ham zikr etildi. Qilich qo'limdan tushay deganda men yana ushlab olar edim. Bu rivoyat Buxoriyda qayd etilgan. Demak, bu hadis shunday xabar bermoqdaki, u paytdagi uyqu holati narsalar qo'ldan tushib ketadigan ham yurib ketayotib yiqilib tushadigan holatida emas edi. Taskin va xotirjamlik bor edi. Ammo shunda ham tana a'zolari
boshqarilayotgan edi. Qo'ldan bir narsa tushsa yana tutib olar edilar. Bu vaziyat birdaniga kelmagan vaziyat edi, ammo biroz muddat davom etib turgan edi. Termiziydagi tafsir bobida Hazrati Abu Talha roziyallohu anhudan shunday rivoyat qilinadi. U deydi: Uhud g'azoti kuni men boshimni ko'tarib qarasam, har kim uyqusirayotgan holda o'z qalqonini ostiga yengishvolgan edi. Muttasil uyg'onish yoki charchash sababli ahvol o'ta og'ir bo'lgan edi. Shunday vaziyatda Alloh taolo tomonidan sahobalarga xotirjamlik ato etilayotgan edi. Bu voqea har bir kishiga tegishli bo'lib, tasodifan charchab qolgan bir mujohidgina tegishli emas, balki 4-xalifa roziyallohu anhu deydilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan birga jangda qatnashgan barcha muhojirlarga samodan bir narsa nozil bo'lgan. U vaziyat barchani qamrab olgan edi. Ularda o'sha payt o'z tana a'zolarini tiklashtirish uchun xotirjamlikka qattiq ehtiyoj bor edi. Hech ham uxlab qolish imkoni yo'q edi. Charchoqda insonlarda shunday holat paydo bo'ladi. Nima bo'lganda ham qattiq jang bo'lib turganda, dushman tomonidan xavf-xatar shiddatli bo'lganda, barcha qavmning bir vaqtining o'zida uyqusirashi bir tasodifiy voqea bo'lmay mo'jizadir. Ba'zi kishilar shunday vaziyatga duch kelish mumkin, ammo sahobalar duch kelgan vaziyat tasodif bo'lmay bir mo'jiza edi. Alloh taolo tomonidan o'zgacha xotirjamlik vaziyati ularga ato etildi. Hazrati Bishr Xaybar g'azoti kuni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan birga bir yahudiy ayol tomonidan hadya qilib berilgan zaharlangan qo'y go'shtini yegan edi. Hazrat Bishr birinchi luqmani yeganda o'z o'rnidan jilmasdanoq rangi o'zgarib, qora rangi ko'proq bo'lgan tilson nomli matoga o'xshab ketdi. Shunchalik shiddatli og'riq bor ediki, kimsasiz yoniga ham ag'darila olmas edi. Shundan keyin ana shu ahvolda vafot etdi. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra, zahar shu qadar kuchli ediki, u o'z o'rnidan jilmasdanoq vafot etdi. Hazrati Bishr ibn Bara vafot etganda onasi qattiq g'am alam chekdi. U payg'ambar sollallohu alayhi vasallam huzurlariga borib: "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, Bishrning o'limini Banu Salmani halok qilib yuboradi. O'liklar ham bir-birini tanib olishadimi? Ya'ni ular halokatga uchradi. Ularning o'liklari bir-birini tanib olishadimi? Bishr tomonidan salom yetkazsam bo'ladimi?" deb so'radi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Ha, ey Bishr onasi, mening jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, qushlar daraxtlardan bir-birlarini tanib olganidek, jannatliklar bir-birlarini tanib olishadi." Savolining ma'nosi shu ediki, u vafot etuvchilar orqali salom yetkaza oladimi? Ya'ni bir rivoyatga ko'ra, Hazrat Bishrning onasi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam so'zlarini eshitgandan so'ng Banu Salma qabilasining biror kishisi vafot etay deb qolganda, uning oldiga borib: "Ey falonchi, sizga salom bo'lsin" derdi. U kishi ham javoban salom aytardi. So'ngra unga "Bishrga salomimni yetkazasiz" deb aytardi. Hazrati Bishr Banu Salmadan bo'lgan. Men yuqorida onasining Bishrning o'limi Banu Salmani halok qilib yuboradi degan so'zlarni dushmanlik deb tushungan edim, ammo unday emas. Bu onasining gapirishi uslubi edi. So'zlarning ma'nosi shuki, uning o'limining g'am alami biz uchun o'ta og'irdir. Onasi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan salom yetkazsak bo'ladimi deb so'raganidan so'ng vafot etuvchi har bir kishi orqali siz jannatga borganingizda unga salom yetkazing derdi. Yana bir rivoyatga ko'ra, Hazrat Bishrning singlisi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam
o'lim to'shagida yotganlarida u zot sallallohu alayhi vasallam huzurlariga bordi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Men sening birodaring bilan yegan luqmam sababli o'z tomirlarimni uzilayotganini sezmoqdaman", dedilar. Bu voqeani zikr etib, Hazrati Muslim Ma'ud roziyallohu anhu shunday deydilar: Yahudiy ayol sahobalardan Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam jonivor go'shtining qaysi bir qismini ko'proq yoqtirishlarini so'raganda, sahobalar qo'yning qo'l qismini go'shtini yoqtiradilar, dedilar. Shunda u ayol qo'yni so'yib, toshlar ustida kaboblarni pishirdi. So'ngra Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'proq yoqtiradigan go'sht bo'lgan, ayniqsa qo'l qismi go'shtiga ko'proq zahar qo'shib qo'ydi. Kun botganidan so'ng Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shom namozini o'qigach, o'z chodirlari tomon kelayotganlarida qarasalar, chodir yonida bir ayol o'tirgan ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam undan: "Ey ayol, nimaga bu yerda o'tiribsan?" deb so'raganlarida u: "Ey Abul Qosim, men siz uchun bir hadya olib keldim", dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir sahobasiga: "U nimani bersa, uni oling", dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam taomlanish uchun o'tirganlarida uning qovurilgan go'shti ham taqdim etildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam undan bir luqmani yedilar. U zot sollallohu alayhi vasallamning sahobasi Bishir ibn Baro ibn Ma'rur ham bir luqmani yedi. Tarix kitoblarida Hazrat Bishir ibn Baroning nomi ba'zi joylarda Bashir ibn Baro sifatida ham qayd etiladi. Hazrati Muslim Ma'ud roziyallohu anhu bu yerda Hazrati Bashir ibn Bara deb yozildi. Bundan murod ham Bishir ibn Barordir. Qolgan sahobalar ham bu go'shtdan olish uchun qo'l cho'zganlarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: "Yemanglar, bu go'sht menga o'zining zaharlik ekani haqida xabar bermoqda", dedilar. Ya'ni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga hech qanday vahiy nozil bo'lmagan, balki arablarning so'zlashuvida shunday aytiladi. Ma'nosi shuki, go'shtni tatib ko'rib, unga zahar qo'shilganini bilib oldim. Bu yerda go'sht tilga kirib, menga zahar qo'shilgan degani emas. Hazrati Muslim Ma'ud roziyallohu anhu buning tafsilotida Qur'ondan misol keltirib, Hazrat Musa alayhissalom davridagi bir voqeani bayon etadilar. U yerda bir devor to'g'risida u qulay deb qolgan edi deb yozilgan. Ma'nosi shuki, uning qulash belgilari namoyon bo'lgan edi. Demak, bu yerda ham iborat tarzida shunday gapirilgan. U zot roziyallohu anhu yana davom etib dedilar: Hazrati Bishir ibn Barar dedi: "Sizga hurmat, ehtirom ato etgan zotga qasamki, menga ham luqmadan zahar borligi sezildi. Men uni og'zimdan chiqarib tashlashni xohladim, biroq sizga noqulaylik vaziyati paydo bo'lib, ishtahangiz bo'g'ilmasin deya bunday qilmadim. Men unda biror narsa borligini sezayotgan edim. Siz luqmani yeganingizda men ham sizga ergashib yeb oldim. Ammo qalbim zahar haqida xabar berayotgan edi. Men koshkida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam luqmani yemasa edilar deb istardim." Bu voqeadan biroz vaqt o'tgach, Hazrati Bishirning holati o'zgardi. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra u Xaybarda vafot etdi. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra biroz muddat betob bo'lgandan so'ng vafot etdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam go'shtining bir bo'lagini itga uloqtirdilar. It uni yeb o'lib qoldi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haligi ayolni chaqirib shunday dedilar: "Bu nima qilganing? Sen qo'y go'shtiga zahar qo'shdingmi?" dedi. "Sizga kim xabar berdi?" U zot sollallohu alayhi vasallamning qo'llarida o'sha payt qo'yning qo'l qismi go'shti bor edi. U zot sollallohu alayhi vasallam: "Bu qo'l menga xabar berdi", dedilar. Shunda u ayol Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga siri ochilib qolganini bilgach, zahar qo'shilganini tan oldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam undan: "Bunday nojo'ya ishga seni nima majbur qildi?" deb so'raganlarida u dedi: "Mening qavmim siz bilan jang qilgan edi.
mening qarindoshlarim bu jangda o'ldirilgan. Men o'yladim, uni zaharlayin. Agar uni ishlari inson ishlari bo'lsa, biz undan qutulamiz. Agar u chinakam payg'ambar bo'lsa, unda Alloh taolo o'zi uni saqlab oladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uning bu gapini eshitib, uni af etdilar. Jazosi qatl etilish edi, ammo kechirib qo'ydilar. Bu voqea payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning o'z jonlariga dushman bo'lgan va o'z do'stlarini o'ldirmoqchi bo'lgan kishilarning ham af etishida darak bermoqda. Darhaqiqat barhayot bo'lgan holda kelgusida ham fitna fasoddagi sababchi bo'lishi mumkin bo'lgan kishinigina jazolar edilar. Qisqasi, ba'zi dushmanlar tomonidan e'tiroz bildiradilarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'sha zahar sabab vafot etganlar. Ba'zi tarix hamda siyrat kitoblarida ham bu haqda bahs yuritilgan. Ba'zi Siratun Nabaviy payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga shu sababdan shahidlik darajasini berish uchun zaharlangan bois u zot sollallohu alayhi vasallam vafot etganlar haqiqatdagi rivoyatlarni qabul qilish uchun tayyor bo'lib qolishdi. Vaholanki haqiqatan bu fikr to'g'ri emas. Bu haqda bizning tahqiqotchilarimiz ham menga qilgan tahqiqotlari borasida yuborishgan edi. Men shu yerda uni aytib beraman. Ularga ko'ra tarix, siyrat yoki hadis kitoblari bo'lsa ham bir narsa aniq. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hech ham zahar sababli vafot etmaganlar. Shunday deydigan kishi avvalo yo barcha rivoyatlarni bilmaydi, yo u xatolikka yo'l qo'ymoqda. Shu narsa oydinlashtirishlik zahar berilish voqeasi Xaybar g'azoti payti 6-hijriy yilining oxirida yo 7-hijriy yilining boshidagi voqeadir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shundan so'ng 4 yil umr kechirdilar. U zot sollallohu alayhi vasallam undan oldin janglarga qatnashganlaridek to'liqlay faol hayot kechirdilar. Odatlari ham boshqa ish faoliyatlari singari hech ham o'zgarmadi. 4 yildan so'ng istima hamda bosh og'rig'i holatida vafot etishini hech bir aqlli kishi zaharni ta'siri 4 yildan so'ng namoyon bo'ldi deya ayta olmaydi. Darhaqiqat Buxoriy hamda boshqa hadis kitoblarida bir hadis uchraydi. Uning tarjimasini to'g'ri tushunmaganligi uchun shunday ma'nolar chiqarilganda, go'yo shu zahar sababli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vafot etganlar. Vaholanki bu to'g'ri emas. Buxoriydagi ana shu hadisning tarjimasini aytib beraman. Hazrati Oysha roziyallohu anha rivoyat qilib shunday deydilar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam o'lim to'shagida yotganlarida shunday dedilar: "Ey Oysha, men Xaybardagi yegan ovqatimning og'rig'i doim menga sezilib turadi. Hozir ham men bu zahar sababli tomirlarimning uzilayotganini sezmoqdaman." Mana shu hadisdan shunday natija chiqarilganki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'sha og'riq sabab vafot etganlar. Ba'zi musulmon mufassir va muhaddislar ham ana shu fikr mulohazalarini bildirganlar. Ular ana shu o'y fikrlarini nazariyotini tutib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni shu jihatdan shahid deb aytsak ham bo'ladi deb izoh ham berishadi. Holbuki mazkur rivoyat bu o'y fikrni qo'llamaydi. Bu voqeada payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam faqat bir og'riqni izhor etganlar. Har bir kishi biladiki, ba'zida biron jismoniy aziyat, yara yoki og'riq o'zgacha fursatlarda qandaydir sabab namoyon bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Xaybar paytida zaharlangan go'sht to'g'risidagi rivoyatlarni batafsil ko'rib chiqsak, undan ma'lum bo'ladiki, u zot sollallohu alayhi vasallam zaharlangan go'shtni og'izlariga solib olgan edilar, ammo uni yemagan edilar. Agar u zot sollallohu alayhi vasallam u luqmani
yutgan bo'lsalar ham, u zot sallallohu alayhi vasallamning to'liqlayin faol hayotlari shu sababdan vafot etmaganliklarini albatta isbotlaydi. Inson ko'rgan zarar yoki zahar sababli ichaklar ko'rgan zarar betobliklarda kuchayib ketishi bu tabiiy holdir. Zaharlangan go'shtni yeganlari bois payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning tomoqlari jarohatlangan edi. Gohida u zot sollallohu alayhi vasallam taomlangan paytda og'riqni ham sezardilar. Hadislarda bu voqea to'lig'icha qayd etilgan. Ularda yozilishicha, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam go'shtda zahar borligini bilib olgach, o'z sahobalarini ham uni yeyishdan man etdilar. Yana zahar qo'shgan ayolni chaqirib, "Nega bunday qilding?" deb so'raganlar. Bu ayol, "Agar siz Xudo tomonidan haqqoniy payg'ambar bo'lsangiz, omon qolasiz. Aks holda biz sizdan qutulamiz" deb zahar qo'shgan edim, dedi. Yahudiylar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning zahardan o'lmaganliklarini ko'rib, uni mo'jiza deb atamoqdalar. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra, zahar qo'shgan ayolni musulmon bo'lgani zikri ham uchraydi. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zahar sababli vafot etganlar deb aytish hech ham to'g'ri emas. Qolgan zikrni Xudo xohlasa kelgusida davom ettiraman. Hozir men 2 marhumni zikr etmoqchiman. Juma namozidan so'ng Xudo xohlasa ularni g'oyibona janoza namozini ham o'qimoqchiman. Birinchi janoza Rojanpurlik Ali Muhammad sohibning o'g'li Nasir Ahmad sohibnikidir. U 2019-yilning 21-noyabr kuni 63 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Marhumning oilasiga Ahmadiyat uning otasining buvasi tomonidan kirib kelgan. Otasining buvasi Firuzpur rayonidagi Malsiyan qishlog'ida yashar edi. U o'z birodari Ilohiy Baxsh sohib bilan birga 1907-yili xat orqali bayat qilgan. So'ngra 1908-yil Qodiyondagi jalsa salanada birinchi xalifa roziyallohu anhu qo'llariga bayat qilishga imkon topilgan. Marhum Nasir Ahmad sohib Rojanpur rayonida rayon amirining noyib, bundan tashqari Ansarulloh zaimi noyib hamda jamoat prezidenti sifatida xizmat qilishga kuch-quvvat topgan. Kandasiz 5 mahal namoz o'qirdi. Ular aka-ukalari barchasi bir ahvolda yashar edilar. Barcha aka-ukalari va jiyanlariga namoz vaqtlarini qayta-qayta eslatardi. Bomdod namozi paytida hatto hovlida aylanib hammasini uyg'otardi. Qur'oni Karimni o'zi ham tilovat qilar edi. Barcha qarindoshlaridan ham Qur'onni tilovat qilish to'g'risida so'rar edi. Sustkashlik qilganlarga muntazam tilovat qilishni maslahat berardi. Hazrati Masih Maud alayhissalom kitoblarini o'zi ham mutolaa qilib, o'z farzandlari va boshqa jiyanlariga ham mutolaa qilishni tavsiya etardi. MTAda xutbani muntazam eshitardi. Bundan tashqari, hovlida yashovchi har bir kishi uning xutba eshitishini qat'iy ta'minlardi. Qattiq qarshilikka qaramay, targ'ibot qilish fursatini qo'ldan boy bermas edi. Uydagilar vaziyat og'ir, ehtiyot bo'ling deb aytganlarida u kishi Alloh taolo yuborgan kishining payg'omini odamlarga yetkazmasam, Alloh taolo oldiga qanday boraman deb aytardi. Marhum vasiyat tizimiga kirgan edi. U o'z orqasida zavjasidan tashqari 1 qiz va 3 o'g'ilni qoldirdi. Uning bir o'g'li Xolid Ahmad targ'ibotchi bo'lib, shu kunlarda Afrikaning Mali davlatida xizmat qilishga imkon topmoqda. U o'z ish faoliyati bilan xorijda bo'lgan bois otasining janozasida ishtirok etolmadi. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaklantirib, uni mag'firat qilsin. Uning avlodlariga ham ezguliklarni davom ettirishga kuch-quvvat ato etsin. Ikkinchi janoza Miyan Alloh Ditta sohibning o'g'li asli Shexpur rayonida kirtolik uzoq muddat Kanadada yashagan Ataul Karim
Mubashshir sohibnikidir. U 13 noyabr kuni 75 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Marhumning oilasiga Ahmadiyat otasi Miyan Alloh ditta sohib orqali kirib kelgan. U 1934-yili Hazrat Muslih Mavud qo'llariga bayat qilgan edi. Ahmadiy bo'lgach, to'liq umrini o'z hayotini bag'ishlagandek targ'ibot qilib o'tkazdi. Ko'p xonadonlarni Ahmadiy qildi. Umr bo'yi vaqf ruhi bilan jamoatga xizmat qildi. Pokistonda istiqomat qilgan vaqt mobaynida turli jamoat lavozimlarida ishlab turgan. 2007-yili Kanadaga ko'chib ketdi. U yerda o'z jamoatida matbuot kitobi sifatida xizmat qilishga imkon topgan. O'pka kasalligi tufayli unga nafas berish uchun doimiy apparat o'rnatilgan edi. Sog'lig'i yaxshi bo'lgan paytda maxsus aravachada muntazam namoz o'qish uchun borardi. Xastalikka qarshi shijoat bilan kurashib turdi. Hech qachon shikva shikoyat qilmagan. Jamoat tizimi hamda xilofat bilan samimiy va ixlos vafo aloqasi bor edi. Zehni o'tkir, dono maslahat beruvchi, qalbi toza inson edi. Uning xonadonidagi har bir kishi u men bilan yaqin aloqada edi, deya izhor etadi. Odamlarga nisbatan samimiy hamda naf yetkazuvchi inson edi. Har bir kishi bilan mehr-muhabbat aloqasi bor edi. Marhum vasiyat tizimiga kirgan edi. Marhum o'z orqasida zavjasidan tashqari 2 qiz va 2 o'g'ilni qoldirdi. Uning bir o'g'li Ataul Manon sohib targ'ibotchi bo'lib, shu kunlarda nozir noyib bo'lib, Sadr Anjumal Ahmadiya idorasida xizmat qilmoqda. Marhumning bir nevarasi Kanadadagi Jami Ahmadiyada tahsil olmoqda. Marhum Ahmadiya jamoatining shoiri Abdul Karim Quddusi sohibning akasi edi. Alloh taolo marhumni mag'firat etib, unga rahm qilsin, darajalarini yuksaklantirsin. Uning avlodlariga ham ezguliklarni davom ettirish uchun kuch-quvvat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.